Yurtimizda ilk bahor bayrami shukuh hukmron. Tabiatdagi uyg'onish go'zal opa-singillarimiz kayfiyati bilan uyg'unlashib ketgan. Ana shunday bir betakror damlarga hamohang poytaxtimizdagi O'z Expo markazida 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan tantanali marosim bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etib, bu yerga tashrif buyurgan ayollar timsolida butun mamlakatimiz xotin-qizlarini samimiy tabrikladi. Dunyoning benazir mo'jizasi, jamiki barcha go'zallik va ezgu fazilatlar unga munosib. Ayol xilqatining eng oliy rutbasi, onalik mavqei va shanila jahonga buyuklarni tarbiyalab bergan munis zotning quyosh nuridan da issiq mehri tafti, yuraklarga bitmas tuganmas kuch-g'ayrat tuhfa etuvchi mehrigiyo yagona ishonchdir. Ana shu tuyg'u insonni tug'ilib o'sgan zaminiga muqaddas rishta bilan bog'laydi. Sizning qadamingiz poyida xizmatingizga kamarbastalik oliy sharaf ekanligini takrorlashdan tolmaymiz. O'zbegim ayollari, tabiatning uyg'onish, yasharish fasli falsafasiga monand bu kalomning zalvori bugun ulug'vorroq. Ushbu bayram shukuhidagi bahoriy kayfiyat, uyg'onish pallasiga xos latif suhbatlar, samimiy muloqotlar davriga o'ziga xos mazmun baxsh etdi. Qoraqalpoq va Andijon, Surxon va Samarqand, xullas yurtimizning har bir hududidan taklif etilgan eng faol xotin-qizlar shijoati, shaxti, ahdiga xos intilishlar opa-singillarimizni o'zaro maslakdosh qilgan eng ezgu maqsadlar mushtarak nuqtada jam bo'ldi. Bugun mana chiroyli dasturxon atrofida mana shu yerga jami respublikamizdagi eng ajoyib ayollar tashrif buyurishgan. Biz ham Navoiy viloyatining eng chekka hududidan olis Qonimex, Tomdi tumanlaridan keldik. Mana shu yerga kelganimizdan juda ham xursandmiz. Shodiyona mohiyati, intiqlik bilan kutilgan tashrif, shaxsan davlat rahbarining qutlovi, aziz va mukarram ayol zotiga cheksiz hurmat. O'zbekiston xotin-qizlariga cheksiz ehtiromning yuksak izhori sifatida qalblarni to'lqinlantirdi. Bugungi bayram muqaddas ayol siymosiga ta'zim bajo etish, har bir o'g'lon uchun qalbidagi mehr-muhabbatini yana bir bor isbot qilishga imkon beradi, dedi prezidentimiz. Avvalo sizlarni, sizlarning timsolingizda barcha onaxonlarimiz, opa-singillarimiz, dilbar qizlarimizni ana shu bayram bilan chin qalbimdan muborakbod etib, o'zimning chuqur hurmat va ehtiromimni bildirishga ijozat bergaysizlar. Bugun qutlug' ayyomda hurmatli ayollarimizga eng samimiy, eng ezgu tilaklarimizni izhor etar ekanmiz. Birinchi navbatda muqaddas va mutabar ona simosiga ta'zim qilamiz. Oila va jamiyat ustuni, hayotimizning fayzi va ko'rki bo'lgan xotin-qizlarning e'zozlash, ularga hurmat va ehtirom ko'rsatish xalqimiz uchun azal-azaldan buyuk qadriyat bo'lib kelgan va shunday bo'lib qoladi. Chunki sizlar bilan hayotimiz go'zal va mazmunli, xonadonlarimiz obod va nurafshondir. Hech shubhasiz O'zbekiston deb atalgan jonajon vatanimizda har qaysi mard yigit avvalo mehribon onasi, oilasi, farzandlari baxtli bo'lishni albatta istaydi. Hazrat Alisher Navoiy bobomiz aytganlaridek, bu yo'lda o'zining butun borlig'ini bag'ishlashga tayyor turadi. Bugungi bayramni biz O'zbekiston o'g'lonlari, mard maydonlar avvalo dilimizda, qalbimizda sizlarga bo'lgan mehr va muhabbatimizning yana bir bor izhor etish imkonini berayotgan ayyom deb qabul qilamiz. Davlatimiz rahbari o'z tabrigida bugun jamiyatda xotin-qizlarning mavqeini oshirish, eng chekka hududlardagi ayollarning ham hayotda rozi bo'lib yashashi uchun sharoit yaratish, amaliy ko'mak berish kabi ezgu amallarni ro'yobga chiqarish borasida o'ta muhim jihatlarga to'xtalib o'tdi. Qayd etilganidek, yaqin vaqt ichida O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasining vakolatlari kengaytirildi. Oila institutining ilmiy amaliy faoliyatini tubdan takomillashtirish borasidagi islohotlar jamiyatda muammoga aylangan dolzarb masalalar, xususan oilaviy ajrimlarni bartaraf etish, kam ta'minlangan oilalarni uy-joy bilan ta'minlashga yordam berish, onalik va bolalikni har tomonlama qo'llab-quvvatlash kabi hayotiy jihatlarga e'tibor qaratdi.
Ayniqsa farzand tarbiyasiga davlat darajasida e'tiborning kuchaytirilishi natijasida joylarda 3000 dan ortiq bolalar bog'chalari barpo etiladi. Xayrli tashabbuslar zamirida yurt, millat kelajagi, avlod istiqboliga o'ziga xos yondashuvlar mujassam. Shu ma'noda davlatimiz rahbari kelajak bog'chadan boshlanadi degan shiorning bugungi kun uchun qanchalik muhim ekanligini aytib o'tdi. O'z o'rnida prezidentimiz bugun O'zbekiston xotin-qizlarining erishayotgan yutuqlariga ham e'tibor qaratdi. Shodiyonada ishtirok etayotgan xalqaro tashkilotlar, xorijiy davlatlarning mamlakatimizdagi ayol elchilarini ham samimiy tabrikladi. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan yangilik esa ko'klam shodiyonasi tarixida avval bo'lmagan voqelikka asos bo'ldi. Gap shundaki, bu galgi tantanada birinchi marta o'ziga xos syurpriz qilindi. Prezident farmoniga ko'ra, ijtimoiy-iqtisodiy sohalarga munosib hissa qo'shayotgan yosh avlodni milliy va umuminsoniy qadriyatlar ruhida tarbiyalash, ilm-fan, madaniyat kabi sohalarda salmoqli natijalarga erishgan bir guruh fidoi xotin-qizlarga davlatimizning yuksak faxriy unvon hamda orden medallari topshirildi.